Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, kanalimiz a'zolari. Video rolikni boshlashdan oldin agar obuna bo'lmagan bo'lsalaringiz, kanalimizga obuna bo'lishlaringizni so'raymiz. Keyin videoni imkon qadar oxirigacha ko'rsalaring, o'zlaringizga ham yaxshi bo'ladi. Chunki ancha-muncha bilgan ma'lumotlaringizni olasizlar, keyin like bossam albatta eslaringizdan chiqmasin. Endi bugungi video roligimiz nima haqida bo'ladi? Bugungi video roligimiz asosan kam qavatli turar joy binolarini loyihalashda xonalar tasnifi va eshik, derazalarni qanday holatda qo'yish kerak yoki yorug'lik bilan ta'minlash uchun qanaqangi nisbatlardan foydalanish kerak. Ko'pchilikda shu savol qiynaydi, chunki eshik romlarni qanday qo'yish mumkin, razmerini qanaqa qo'yish mumkin, o'shalarni chiqarishda ozgina qiynalib shunchaki o'lchab qo'yib qo'yiladi xolos ko'p holatlarda. Endi man sizlarga shu narsani bildirmoqchi edimki, har qanaqangi binoni loyihalashda o'sha talablarga rioya qilgan holatda qilinsa, odam ehtiyoji uchun foydali va sifatli bo'ladi. O'shaning uchun imkon qadar o'sha talablarni bajarishga harakat qilish kerak. Endi bu talablarni albatta biz o'ylab topmaganmiz. Bu har qanaqangi qurilishlarda bor, ya'ni O'zbekiston Respublikasida QMQ deyiladi. O'sha QMQga asoslangan holatda qurilish me'yoriy qoidalari, ya'ni bu qisqartirilgan varianti QMQ. Qurilish me'yor qoidalari hisoblanadi. O'shanga asoslangan holatda ishlab chiqilgan o'sha holatda men sizlarga hozir ko'rsatib beraman. Endi bu hozir ko'rib turgan uylaring, ko'rib turibsizlar, o'zimizga solmoqchi bo'lgan uyimizni bitta varianti, hali to'liq bitmagan. Shunchaki nimasi, korpus qismi ko'tarib qo'yilgan xolos, mana ko'rib turibsizlar. Hali to'liq bitgan holatini ham xudo xolasi nasib qilsa ko'rsataman. Hozircha shu holatda prosta misol qilish uchun men sizlarga buni ko'rsatyapman xolos aslida. Endi qanday bo'lish kerak? Kam qavatli turar joy binolarida xonalarni bo'linishi ikki xil holatda bo'linadi, ya'ni asosiy xonalar va yordamchi xonalar. Asosiy xonalarga yorug'likni tushishi, masalan hozir mana bitta etajni o'zini olaman man, nima deylik, hozir ko'rsataman. Xonamiz bo'linishi endi birinchi qavati. Endi men qilganman buni, mana shu ko'rib turgan xonalaringni oshxona, mana shu narsa, mana ko'rib turibsiz, bu oshxona. Bular endi yotoqxonalar, bir kishilik, ikki kishilik yotoqxonalar. Endi mana oshxonamiz bizda yordamchi xonalarga kiradi. Mana hozir buni ham ko'rsataman. Oshxonamiz mana. Xonalar tasnifi: asosiy xonalar, yordamchi xonalar. Asosiy xonalarga umumiy xona, mehmonxona, bir kishilik yotoqxona, ikki kishilik yotoqxona, bolalar yotoqxonasi, kattalar yotoqxonasi. Endi yordamchi xonalarga dahliz, xol, yo'laklar, oshxona, sanitariya tuguni, sauna yoki basseyn, xo'jalik kladovkasi. Xuddi shu xonalarga bo'linadi. Endi bizda oshxonamiz yordamchi xona. Mana hozir ko'rasizlar, yordamchi xona. Bu yordamchi xonalarga qo'yiladigan derazamiz mana 1:8 nisbatdan kichik bo'lmaslik kerak. Ya'ni xonamiz yuzasi 9 kvadrat bo'ladigan bo'lsa,
bir taqsim 8 degani tajribachi 1 u 2. Ya'ni mana shu yuzasi 1,5 1 kvadrat 1,5 kvadratdan kichik bo'lib ketmasligi kerak. 1 taqsim 8 nisbatan 10 bo'ladi. Endi asosiy xonalardiki, mana asosiy xonamiz yotoqxona deydigan bo'lsak, mana bizda mana kattasi umumiy xona. Mana bular yotoqxona. Bu yotoqxonalarimizga masalan mana shu yotoqxonamiz o'zi 9 kvadrat desam, 9 kvadrat deydigan bo'lsak, 1 taqsim 5, 1 taqsim 6 nisbatda olinadi. Agar 15 kvadrat bo'ladigan bo'lsa shu xonamiz 1 taqsim 5 nisbati 3 kvadratga to'g'ri keladi. Ya'ni mana shu romimiz 3 kvadrat bo'lishi kerak yuzasi. Xuddi shu holatda loyihalanishi kerak. Hamma xonalar ham shu hozir ko'rganlar umumiy xona, yotoqxona, shu asosiy xona bilan yordamchi xonalar aytib o'tdim. 1 taqsim 8 yordamchi xonalar uchun 1 taqsim 5 va 1 taqsim 6 nisbatda olish asosiy xonalar uchun hisoblanadi. O'sha holatda loyihalansa yaxshi bo'ladi. Keyin loyihalash paytida bizni qo'yayotgan derazalarimiz, eshiklarimiz tabiiy shamollatish hisobga olingan holatda qilish kerak. Ya'ni shamol qaysidir tarafdan kirsa, mana deylik shamol bu tarafdan kiradigan bo'lsa, mana bu tarafdan chiqib ketishi kerak. Xonani tabiiy shamollatib turish sanitariya gigiyenik qoidalariga rioya qilishi hisoblanadi. Endi keyin bu yorug'liklar nima uchun bu holatda aytilgan razmerlarda bo'lishi kerak desak, xonamizga tabiiy yorug'lik bir sutka davomida 3 soatdan kam holatda tushmasligi kerak xonalarimizga, asosiy xonalarga 1 kunda 3 soatdan kam tushmasligi kerak shu xonalarimizga. O'sha tabiiy yorug'lik albatta mana shu deraza romlardan kirib chiqadi. Endi aytib o'tdim qanday holatda olish kerakligini. Mana hozir yana bir marta ko'rsataman sizlarga asosiy va yordamchi xonalar qanday bo'lishi kerakligi. Xuddi shu holatni ko'rib olsalaring, xonalaringni qurilish qilayotgan paytlaringda asosiy xonalar bilan yordamchi xonalarni bemalol ajratib, ularga qo'yiladigan romlarni ham yuzalarini va razmerini qaysi tomondan katta kichik bo'lishini bemalol chiqarib olishlari mumkin bo'ladi. Endi agar biz ikkita rom tushadigan holatlar bo'lib qoladi, mana ayrim holatlarda mana ko'rib turibsizlar, bizda umumiy xonamizga ikkita joydan yorug'lik tushyapti, ya'ni romimiz bor. Endi shu oraliq masofasi bu romimizdan kichik bo'lib ketmasligi kerak, chunki yuk ko'taruvchi devorlarda kichik bo'lib ketadigan bo'lsa vazifasini bajarmay qo'yadi, ya'ni yuk ko'tarish vazifasini bajarmay qo'yadi. O'shani hisobga olgan holatda loyihalash kerak, imkon qadar shularga e'tibor bergan holatda bajarishimizga to'g'ri keladi. Imkon qadar tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Yana tushunmagan savollaringiz bo'lsa bemalol yo'llashlaringiz mumkin. Hammalaringga rahmat, sog' bo'linglar. Bizni kuzatib borishda davom etinglar. Like va podpisatsiya tugmasini bosish eslaringdan chiqmasin. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'linglar. Biz imkon qadar kerakli videolar qilishda davom etamiz. Rahmat hammalaringga.